Assalamu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar. Dunyo Uyg'ur qurultiyi to'r televiziyasi kundalik xabarlar programmasiga xush keldinglar. Men Hidoyat Musajon. Bugun 3-oyning 19-kuni juma. Hammanglarning bugungi muborak juma kuni xayrlik bo'lsin. Aziz ko'ruvchilar, sizlar ko'rayotgan Dunyo Uyg'ur qurultiyi to'r televiziyasi har hafta dushanbadan juma kunigacha kundalik xabarlar programmasini, har yakshanba kuni bo'lsa Uyg'ur ovozi suhbat programmasini diqqatingizga taqdim qiladi. Sizlarning yoqtirib ko'rishingizni umid qilamiz. YouTube sayfimizga obuna bo'ling va programmalarimizni qochirmang. Aziz ko'ruvchilar, tövəndə diqqətinizlər bugungi xabarlar programmamızning tafsilotida bo'lsin. Amerika Tashqi ishlar ministri Blinken bilan Amerika prezidenti bexatarlik maslahatchisi Jek Sullivanning 18 mart kuni Amerikaning Alyaska shtatida Xitoy Kommunistik partiyasi siyosiy byurosining tashqi ishlarga mas'ul a'zosi Yang Jiechi va Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yi bilan o'tkazgan suhbati intayin qattiq talash-tortish va kaskin munozaralarga sahna bo'ldi. Blinken suhbat jarayonida qilgan so'zida Sharqi Turkiston, Hong Kong va Tayvan masalasini alohida tilga ilib o'tdi va Xitoyning Amerikaning to'r bexatarligiga hujum qilish va Amerikaning ittifoqdoshlariga iqtisodiy jihatdan tahdid silishda qilmishlarining dunyo tartibiga og'ir tahdid shakllantirayotganligini bayon qildi. Orqadilla Amerika prezidentining bexatarlik maslahatchisi Jek Sullivan so'z ilib, Blinkenning yuqorqi bayonlarini to'liq muayyanlashtirish bilan birga, bu xil andishalarning faqatla Amerikaning andisi emas, balki Amerikaning ittifoqdoshlari va sheriklarining o'rtaq qarashi ekanligini ta'kidlash bilan birga, Amerika o'zining prinsiplari, o'z xalqining va do'stlarining manfaatlarini qo'g'dashga har zaman tayyor turadi deb ko'rsatdi. Xitoy Kommunistik partiyasi siyosiy byurosining tashqi ishlarga mas'ul a'zosi Yang Jiechi suhbatda qilgan 15 minutlik so'zida Sharqi Turkiston, Hong Kong va Tayvan masalasining Xitoyning ichki ishi ekanligini ta'kidlash bilan birga, Amerikaning qurol kuchi va iqtisodiy kuch orqali dunyoga zo'migarlik qilish bilan aybladi va Xitoyning Sharqi Turkiston va Hong Kongda elib berayotgan jinoiy qilmishlarini oqlab, Amerikaning o'zining nurg'un chatoqlari bor. Ko'plagan kishilarning Amerikaning demokratiyasiga va kishilik huquq masalasiga bo'lgan ishonchisi yo'q. Amerika atalmış demokratiyani bozorga silishdan burun oldi bilan o'zining obrazini yaxshilashi kerak. Hammamiz o'zimizning ishini qilaylik. Bir-birimizning ichki ishlarga qo'l tiqolmaylik deb bildirdi. Amerika tashqi ishlar ministri Blinken uningga darhol radiya qaytirib, o'zi ta'kidlagan masalalarning hargiz Xitoyning ichki ishi emas, balki butun yer sharining tartibi va omonligiga munosabatli prinsipal masalalar ekanligini, o'zining bugun bu masalalarni o'ttirg'a qo'yish majburiyati borligini ta'kidlash bilan birga, Xitoy hukumatidan Uyg'urlarga qaratilgan irqiy qirg'inchilikni to'xtatish, Tayvanga tahdid silishni to'xtatish va ahli mulk josusligini to'xtatishni keskin tilda talab qildi. Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yi suhbatda qilgan so'zida yana konu muqomini to'lab, Sharqi Turkiston, Hong Kong va Tayvanning azaldili Xitoyning ayrilmas bir parchasi ekanligini, boshqalarning Xitoyning ichki ishlariga aralashish huquqining yo'qligini ta'kidlash bilan birga, biz Alyaskaga kelishdan bir kun burun Amerika hukumati Jongoning ba'zi amaldorlariga va shirkatlarga embargo yurgizdiganligini e'lon qildi. Bu sohibxonlikqa yarashmaydigan bir qiliq. Amerika bundaq xo'ylarni o'zgartishi lozim. Jongo taraf bundan keyin Amerikaning uzluksiz ayblashlarini aslo qabul qilmaydi deb chalvo qildi. Ikki taraf o'rtasida 18-mart kuni Alyaskada boshlangan 2 kunlik uchrashuv bugun oyoqlashadi. Ikki taraf o'rtasida yuz bergan yuqoridagi intayin qattiq va keskin talash-tortishlar dunyo matbuotlarida kuchli inkas qo'zg'adi. Siyosiy analizchilar ikki taraf uchrashishida Sharqi Turkiston masalasining dunyo tartibiga va bexatarligiga munosabatli muhim masalalar qatorida alohida tilga ilinishining tarixiy bir hodisa ekanligini, buning Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi masalasida hozirgacha ishkilinib turayotgan allarning sukutini buzishi uchun turkilik rol o'ynaydiganligini ta'kidlashmoqda. Dunyo Uyg'ur qurultiyi 18-mart kuni Amerika bilan Xitoy o'rtasida Alyaskada o'tkaziladigan uchrashuv munosabati bilan maxsus Amerika tashqi ishlar ministri Blinken apandimga maktub yo'llab, uningdan Xitoy taraf bilan o'tkaziladigan muzokara jarayonida Xitoydan Sharqi Turkistondagi jazo lagerlarini darhol shartsiz holda taqashni talab qilishni iltimos qildi. Mazkur maktubda Dunyo Uyg'ur qurultiyining raisi Dolqin Aysa apandimning tövandagi so'zlari o'rin olgan. Navbatdagi eng jiddiy masala bo'lsa Xitoy hukumati Sharqi Turkistondagi irqiy qirg'inchilikni va boshqa jinoiy qilmishlarni shartsiz holda darhol to'xtatishi lozim. Xitoy hukumati Sharqi Turkistonda ta'sis qilgan jazo lagerlarini darhol taqshi, begunoh tutib turilayotgan insonlarimizni shartsiz holda qo'yib berishi lozim. Xitoy hukumati yana Sharqi Turkiston va Xitoy o'lkalarida Uyg'urlarni majburiy emgak silish qilmishlarini darhol to'xtatib, Birlashgan Davlatlar Tashkiloti xodimlarining Sharqi Turkistonda erkin holda tekshirish ilib berishiga darhol yo'l qo'yishi lozim.
Amerika Biden hökuməti Xitay bilan Alyaskada ötküzülüdüğən tuncu 100 tirani uçuruşdan bir gün avval. Yani 17 Mart günü Xitay hökumətining Hong Kongdagi siyasi erkinlikni cheklashiga qarshi tadbir qo'llanib, 24 nafar Xitay va Hong Kong amaldoriga jazo tadbiri e'lon qildi. Amerika Tashqi ishlar ministrligining bu vaqtdagi yozma bayonotidan qaraganda, jazolangan amaldorlar Xitoy mamlakati xalq qurultiyi doimiy komitetining 14 nafar muavin boshlig'i va Hong Kong soqchi qismlarining davlat xavfsizlik bo'limi, Hong Kong va Makao ishlari ishxonasi hamda Xitoy davlat xavfsizligini qo'llash ishxonasidagi amaldorlarni o'z ichiga oladi ekan. Amerika Trump hökuməti ötən yılı dekabrda atalmış Uyğur Abdunum Rayonluq Partikomining sekretari Chin Chuango va Abdunum Rayonluq Xalq Qurultayining raisi Erkin Emirbaqini o'z ichiga olgan Xitoy Xalq Qurultayi doimiy komitetining jami 14 nafar muavin boshlig'iga jazo tadbiri e'lon qilgan edi. Biden hökuməti bu sonni 24 nafarga yetkazgan. Amerika Tashqi ishlar ministrligining bayonotida yuqorqi 24 nafar amaldorni Hong Kongdagi siyosiy bostirish harakatlarida roli bor degan. Xitoy taraf bo'lsa Amerikaning qaroridan qattiq norozi bo'lgan. Xitoy Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Zhao Lijian yangi jazolar Amerikaning Xitoyning ichki ishlariga aralashish, Hong Kongni qalaymaqonlashtirishda qabih niyatini to'liq oshkorladi degan. Shundaqli o'zlarining tadbir qo'llanib Xitoyning egilik huquqi, xavfsizligi va taraqqiyot manfaatini qat'iy qo'g'daydiganligini ta'kidlagan. Amerika tarafining dal Xitoy bilan Alyaskada uchirishdan bir kun avval bundaq bir harakat qo'llanishi kuchli diqqat qo'zg'adi. Kuzatuvchilar buni Amerika Biden hukumatining bu uchirishida Xitoy bilan ixtilof paydo qilayotgan negizlik masalalarda Xitoyga yo'l qo'ymaydiganligining beshorati deb qaramoqda. Xitoy hukumati Yevropa ittifoqi diplomatlarining Sharq Turkistonda ilib boradigan tekshirish jarayonida Yevropa parlamentining Sakharov kishilik huquq mukofotining erishguchisi turmadagi Uyg'ur ziyolisi Ilhom To'xti bilan ko'rishni shart qilganligini bahona qilib, Yevropa ittifoqining Sharq Turkistonda tekshirish ilib berishini yana rad qilgan. Ma'lum bo'lishicha, Yevropa ittifoqi bilan Xitoy Sharq Turkistonni ziyorat qilish shartlarida hozirgacha kelishanmagan. Yevropa ittifoqi Xitoy bilan 2019-yildan buyon Yevropa diplomatlarining Sharq Turkistonni tekshirishi to'g'risida suhbat o'tkazib kelgan bo'lib, Yevropa ittifoqining bayonotchisining 17 mart bu vaqtda matbuotlarga bergan bayonotida Yevropa ittifoqi kutgan talablarning konkret o'rinlarga kirish, bu o'rinlarga kirishning konkret shartlarini, shuningdek Yevropa parlamentining Sakharov kishilik huquq mukofotining erishguchisi Ilhom To'xti bilan ko'rishni o'z ichiga oladiganligini bildirdi. U bayonotda ular kirishni talab qilgan konkret o'rinlarning ismi va bu o'rinlarga kirishning konkret shartlarini tilga olmagan. Biroq Yevropa bosh elchilarining ziyorati hech qanday qiyos yoki bir taraflamalik bo'lmagan. Faqat paketni aniqlash uchun ishonchlik munbarlardan olgan amaliy va ishonchlik uchurlarga tayangan haqiqiy ma'nodagi ziyorat bo'lganda qabul qiladi degan. Xitoyning Yevropa ittifoqida turishliq bosh elchisi Zhang Ming Yevropa siyosat markazi uyushtirgan to'r yig'inida qilgan so'zida turmadagi atoqli Uyg'ur ziyolisi Ilhom To'xtini imo qilib, Yevropa ittifoqi bosh elchilarining Xitoy qonuniga asosan jinoyat bekitilgan qamoqdagi bir jinoyatchi bilan ko'rishni talab qilib turganligi, buning qabul qilinmaydiganligini ta'kidlagan. 2014-yili bo'lgunchilik bilan ayblanib umrli qamoq jazosiga hukm qilingan Ilhom To'xtining hozir qanday ahvolda ekanligi ma'lum emas. Xitoy hukumatı 2017-yildan buyon uning oilasi bilan bo'lgan butun aloqasini uzib tashlagan. Ilhom To'xtining Amerikada yashayotgan qizi Javhar Ilhom 17 mart Erkin Osiyo radiosi Uyg'ur bo'limining ziyoratini qabul qilib, Xitoy bosh elchisining yuqorqi so'zlariga inkos qaytardi. Oldi bilan Xitoy qonunlari bo'yicha aytgandimi mening dadam ziyorat qilinishga layoqatli bo'lishi, uning ziyorat qabul qilishiga kapolatlik qilinishi kerak edi. Biroq 2017-yildan beri mening oilamdan hech kim uni ziyorat qilolmadi. Mana hozir ular Yevropa ittifoqi amaldorlarining uni ziyorat qilishiga yo'l qo'ymagan. Men Xitoy hukumatining bu konkret masaladagi javobiga qarab, ularning oilamdan va dunyodan yushirdigan bir narsa bormi deb o'ylayapman. Javhar Ilhom yana mundaq dedi: Mening Xitoy hukumatiga javobim shu. Xitoy hukumati xatoligini tuzitib, Yevropa ittifoqi amaldorlarining dadamni ziyorat qilishi, Uyg'ur rayonida hech qanday ta'qib va nazoratga uchramay, sahna o'yinlarini ko'rsatmay erkin tekshirish ilib berishiga yo'l qo'ysin. Shuningdek yana oilamning dadamni erkin yo'qlashiga, Xitoydagi boshqa har qanday jinoyatchilarga yo'l qo'ygandek, uningmi oilasining har oyda uni yo'qlashiga kapolatlik qilsin. Texmi to'g'risi, dadamning turmadagi o'quvchilarini qo'yib bersin. Yevropa ittifoqining Sharq Turkistonda tekshirish ilib berishi rad qilinganligi haqidagi yuqorqi xabar Yevropa ittifoqi 17 mart chorshanba kuni 4 nafar Xitoy amaldoriga Uyg'urlarni dafsanda qilishi tufayli embargo yurgizish to'g'risida fikr birligi hosil qilgan bir mezgilda e'lon qilindi. Xitoy hukumati tarafidan oldingi kuni tarqatilgan Xinjiangdagi diniy zotlarning chet el muxbirlarining oldimizdagi Ramazon mezgilida Xinjiangni ziyorat qilishini qizg'in qarshi oladi degan temadagi tashviqot filmi chet ellardagi Uyg'urlarning qattiq g'azabini qo'zg'ash bilan birga xalqaro kishilik huquq tashkilotlarining og'ir masxarasiga uchradi.
Xitoy tashviqot filmida bu yil 4-oyning 13-kuni Ramazon boshlanadi. Ramazon mezgilida Xinjiangdagi har millat musulmonlari o'zlarining erkin irodasi bo'yicha normal diniy ibodat qila oladi. Ularning diniy e'tiqodi qonun bo'yicha kafolatga ega qilinadi. Hech kim uningga daxl tarz qilinmaydi. G'arbliklarning Xinjiangdagi musulmonlarning roza tutishi cheklangan degani butunlay yolg'on. Ularning maqsadi bo'lsa Xinjiangdagi har millat ommasi o'rtasidagi munosabatni buzish. Jongo bilan musulmon davlatlarini bir-biriga dushman qilishdan iborat deyilgan. Uyg'urlarning diniy e'tiqodini tamamen cheklagan, normal ibodat qilgan va roza tutgan Uyg'urlarni turma va jazo lagerlariga so'ligan. Ramazonda Uyg'urlarni cho'shqa go'shi yeyishga va haroq ichishga qistigan, masjid va mozorliqlarni cheqib, tuzlab, diniy asarlarni ko'ydirib kul qilgan mustabid kommunist Xitoy hokimiyatining qilcha ornimiz qilmasdan tortgan yuqorqi tashviqot filmi chet ellik kuzatuvchi va tadqiqotchilarning kuchli nafratini qo'zg'adi. Xitoy hukumatı yana buningga parallel holda 18-mart kuni atalmış Xinjiang Uyg'ur Avtonom rayonlik xalq hukumati axborot ishxonasining nomida Xitoy Tashqi ishlar ministrligida atalmış Xinjiang masalasi haqida 5-qitimliq axborot qilish yig'ini chaqirdi. Sharqi Turkistonning har qaysi rayonlaridan ilib kelingan ko'plagan qo'rchoq amaldorlarning qatnashishida chaqirilgan bu qitimliq axborot e'lon qilish yig'ini maxsusli germaniyalik tadqiqotchi Adrian Zeniz apandimga radiya qaytarishga ajratilgan bo'lib, Adrian Zeniz apandimga razillarcha til haqoratlar yog'dirgan Xitoy hukumatı Adrian Zeniz apandim tarafidan hozirgacha Uyg'urlar masalasi haqida e'lon qilgan butun dokladlarini Sharqi Turkistondan Beyjingga ilib kelgan qo'rchoq amaldorlar orqali butunlay yolg'onga chiqarishga urindi. Kanada Uyg'ur jamoati o'zlarining ibodat va faoliyat jihatlaridagi jiddiy ehtiyojini ko'zda tutib, yaqinda Kanadaning Flamburj, Ontario rayonidagi 150 yillik ko'rkamlik bir qadimiy cherkovni Uyg'ur masjidi va madaniyat markazi qilish uchun 610 ming Kanada dollariga setib olishni qaror qilgan. Shundaqli Kanada Sharqi Turkiston birligi tashkiloti tarafidan chet ellardagi Uyg'urlar orasida va Kanadadagi musulmonlar orasida bu yangi masjid uchun yordam to'plash safarbarligi boshlatgan edi. Her qaysi ellarda faoliyat elib berayotgan Uyg'ur tashkilotlari va Uyg'ur jamoatlari bir qancha kundan buyon Kanada Sharqi Turkiston birligining bu vaqtdagi chaqiriqiga qizg'in ovoz qo'shib kelmoqda. Bu munosabat bilan bugun stansimizning maxsus ziyoratini qabul qilgan Dunyo Uyg'ur qurultayining islom allaridagi xizmatlarga mas'ul rais vakili Turg'unjon Alovuddin va qurultay fondining mudiri Abdujalil Ahmad apandilar o'zlarining bu vaqtdagi qo'llashini tövandikidek ifoda qilishdi. Assalamu alaikum. Dünyanın hem yerdeki aziz Şarkı Türkistanlık qarindaşlar. Xabranglıba Kanada'daki qarindaşlarımız Kanada Şarkı Türkistan Cemiyeti'nin rehberlik aslında şu yerdeki bir kona bir çirkavını setilip onu mescidke aylandırış için hareket başladı. Elbette mescidden biz Uygur Müslümanlarının nazarında qanchalik muqaddas o'rin ekanligini hammamiz bilamiz. Çünkü mescidimiz bizni hem ibadet kılımız, hem dini cihetten talim terbiye alımız, hem özümüzün ana tili, milli örf adetlerimizni mescidimiz arkalık kelgüsü evlatlarımızga yetkizimiz. Bulup mu biz chet ellerde yaşayotgan Uygurlar için mescid bek muhim. Kelgüsü evlatlarımız şu mescitte terbiyelenido, dinimizni öğrenido, ana tilimizni öğrenido, milli örf adetlerimizni öğrenido. Şunun için mescidin ehemmiyetinin qanchalik muhimligi bizlarga texmo ro'shan aniq bo'lyapti. Şunun için bu mescidga yordam qilaylik, qanchalik qila olsak, ko'p bo'lsa ko'pcha, az bo'lsa ozcha hammamiz o'zimizning qudratdan yetishcha yordam qilaylik. Mescid yasashning savobini Payg'ambar alayhisalom hadis sharifda alayda ta'kidlagan. Alloh taoloning Qur'oni Karimda Allah'ın mescidini Allah'a iman keltirgen ve ahiret günüge iman keltirgen kişiler aşındak bendilerim avat kıldı degen. Yani aşındak bendilerim mescid yasaydı degen. Ve Peygamber Aleyhisselam'ın hadis-i şerifinde bu dünyada kim ki bir mescid bina kılsa Allah Teala o kişiye o dünyada bir saray bina kılıp tayarlap koydu degen. Şunun için bu kardeşlerimizle hem bu dünyalık özümüzden ibadetlerimiz ve kelgüsü evlatlarımızdan terbiyelenip özünün ana tilinde yetişip çıkış için hem o dünyada Allah Teala'nın mükafatına eriş için şu Kanada'daki kardeşlerimiz ağan yasavatkan şu mescidke kulumuzdan kelişçe yağını kılaylı. Rahmet. Assalamu alaikum. Dünyanın her qaysi joylarida yaşayotgan Sharq Turkistonlik aziz qarindoshlar. Biz Germaniyada yaşayotgan Uyg'ur bo'lish sifatimiz bilan
Kanada Şarkı Türkistan Birliği'ninki riyasetçiligide çırkavını elip mescid kıldıqanlıqdan nayet suyunduk. Bundan kampanya bunundan burma boğan boğsumu ama vücutqa çıkıp çıkmağan. Uyghur üye alımız, Uyghur kızımın setip alımız dep pullar jığılgan ama oturlıqta bir nasi yok. Kanada Şarkı Türkistan Birliği'ninki bu meselede dadıllık bilen oturga çıkıp çırkavını setip edip Uyghur mescid kılma diginin üzü bularninki nayeti gayretiga apirin. Gerçi bu Kanada'da setip boğsumu xuddi biz Germaniyada setip alingandek suyunduk. Dünyanın her qaysı joylardan nerede bo'lsin Uyg'urga masjid setip edish, Uyg'ur tizimini setip edish, Sharqi Turkistonning ay yulduzliq bayrog'ini shu yerga tiklab, osmon ko'k osmonda lappildatishning o'zi Uyg'urlar uchun foydali. Ening uchun biz Germaniyadagi Uyg'ur bo'lish sifatimiz bilan buni qo'llaymiz, quvvatlaymiz. Buningga shu masjidni setip edish jarayonida ajr singan barliq qarindoshlardan Alloh rozi bo'lsin. Bunday ishlarni boshqa yerlarda qilishimiz lozim. Albatta buni qilganlik bilan da'vo to'xtab qolmaydi. Sharq Turkistonga inqilob qilib, Sharq Turkistonning da'vosini anglitadigan inqilob qilganlarningki inqilobiga, da'vosiga putlashib qolmaydi. Hammasi o'z yo'lidan mangayverdi. Ening uchun biz hammamiz buni qo'llab quvvatlashimiz lozim. Dünya Uyghur Qurultayının Parijda qurulmoqchi bo'lgan ishxonasiga xizmatchi qabul qilish e'loni. Dünya Uyghur Qurultayı tarafidan oldimizda Fransiyaning poytaxti Parijda quriladigan ishxonasi uchun to'liq kun xizmat qiladigan maoshliq programma yetakchisi qabul qilinadi va Fransiyaning o'lchami bo'yicha sug'urtaliq maosh beriladi. Qabul qilinadigan xizmatchi xodim jazman oliy maktab diplomiga ega bo'lgan bo'lishi, fransuzchani yuksak saviyada bilgan bo'lishi, inglizchani belgilik saviyada bilgan bo'lishi shart. Ondan boshqa yana Xitoy vaziyati, Sharq Turkiston va Uyg'urlar masalasida cho'nqur ma'lumotga ega bo'lgan bo'lishi, xalqaro munosabat, diplomatiya va siyosiy bilimlarda ma'lum asosga ega bo'lgan bo'lishi, normal 8 soatlik xizmat vaqtiga kapolatlik qilish bilan birga jiddiy ahvollar ostida, bayram va ta'til kunlarida fidokorlik ko'rsatib xizmat qilishga tayyor turadigan ruhga ega bo'lishi lozim. Dünya Uyghur Qurultayının Parijda qurilmoqchi bo'lgan ishxonasi Qurultayning Fransiyadagi to'liq huquqli vakolatchilik organi bo'lib, bu ishxonaga qabul qilinadigan programma yetakchisi Qurultayga vakolatan Fransiya hukumati, parlamenti, Fransiyadagi har qaysi siyosiy partiyalar, kishilik huquq va ommaviy tashkilotlari bilan keng doirada munosabat o'rnatib, Fransiyadagi Uyg'ur tashkilotlari va Uyg'ur jamoati bilan yaqindan moslashgan holda Sharq Turkiston va Uyg'urlar masalasining Fransiyadagi ta'sirchanligini yanada oshirishga g'ayrat qiladi. Agar o'zingizda bu sharafli xizmatga loyiq ko'rsangiz, 2021-yili 4-oyning 15-kunidan burun tövandagi aloqalashish adresi orqali o'zingizda Dünya Uyg'ur Qurultayi markaziy ishxonasiga tizimlating. Qurultayning rasmiy tor betidan bu vaqtdagi e'lonning yanada tafsiliy mazmunini ko'ra olasiz. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, yuqorida Dünya Uyg'ur Qurultayi tor televiziyasi kundalik xabarlar programmasini diqqatingizga sundik. Keyin qitimliq programmamizda ko'rishaylik. Ko'rishgacha omon bo'lgaysizlar. Xayr xo'sh.